Assalomu alaykum. Bugun Microsoft Office'ga o'xshagan, lekin bundan bo'lakchiroq bo'lgan Kingsoft Office bilan tanishib o'tamiz. Bu programma Microsoft Office imkoniyatlari bor va unda kuch kam yoki og'ir programmalar ko'tara olmaydigan kompyuterlarda, planshetlarda va Android telefonlarida ishlatish mumkin. Bu programmamizni bizni saytdan ko'chirib olishingiz mumkin. Bizni saytda bu programma bor. Linkini qoldiraman video tagida. Bu programmamizni men ko'chirib oldim. Ko'chirib olganingizdan so'ng o'rnatamiz. O'rnatish oddiy, hech qanday programmalardan farqi uncha katta bo'lmagan. Bu programmamiz o'z ichiga Word, Excel va boshqa Microsoft Office imkoniyatlarini o'z ichiga olgan. Albatta Microsoft Office'chalik 100% emas, lekin Microsoft imkoniyatlarining 80% yo 90% bor desa ham bo'ladi. Programmamiz hozir o'rnash jarayonida ketyapti. Bu programma Android telefonlarda ham juda zo'r ishlaydi ekan. Bu albatta tajribada o'tkazib ko'rdik. Bu programma Excel, Word va personalizatsiya qilish imkoniyatlari bor. Misol har bittasiga kirib ko'rganimizda Microsoft bu programmamizga kirganimizda internet bilan ham bog'lana oladi. Xuddi brauzerlarga o'xshab ishlaydi. Buni o'chirib yuborganimizdan so'ng mana bunday shaklda bo'ladi. Biz plyusni bosib keyingi varaq Excel varog'ini ochishimiz mumkin. Bundan tashqari mana bunday ham qilib ochishimiz mumkin. Bu yerda o'sha menyular o'xshaydi. Boshqa imkoniyatlar bu yerda qo'shilgan. Ishlash jarayoni, ishlashdagi holatlar bir xil. Ba'zi instrumentlar boshqa joylarga joylangan desa ham bo'ladi. Ba'zi instrumentlarimiz pastga joylashgan, ba'zilari tepaga joylashgan, lekin ishlash jarayoni bir xil. Ko'rib turganingizdek, endi Wordga kelib ko'ramiz. Wordda ham birinchi o'rnatganingizdan so'ng saytiga olib kirib ketadi. Kerak emas. Bunday holatda ko'rinishi, lineykasi ham chiqarib olish imkoniyati bor. Bunda ham ko'rib turganingizdek bu keyingi bo'lim mana shu bilan Kingsoft Office'dagi programmalar ochilishini ko'rib chiqdik. Kingsoft Office'da 3 ta narsa o'ynaydi. Bular Excel va Word va prezentatsiya degan narsalar. Asosan Excel, Wordda ishlaymiz. Bu programma, eslatib o'taman, slabiy kompyuter yoki planshet yoki telefonlarga tushadi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha